hammaga assalomu alaykum momolar kuchaydi degan video bo'ladi momalar <laughs> rekdaжi degan video bo'ladi shiori momalar <laughs> bilganni parilar <laughs> bilmas degan video bo'ladi bu videoni bir ko'ringda man erimdan ajraldim yigirma yil bo'ldi man his qilmayman man erimdan zo'rini topgani kelman yashang xullas bu momamizga короче erimdan ham zo'rini topaman deb yo'l yo'l ko'rsatuviga kelibdi lekin gap yo'q momacha dadil ekan erimdan zo'rini topayin debdi lekin sizlar mana bu videoni ham bir ko'ringlar mani yoshim честно говоря kechirasizlar ellik besh yoshda bo'lsam ammo mani ko'nglim o'ttiz hozir yashang o'ttizda hattoki yigirma besh yigirma sakkiz bu momamiz ellik besh yoshda ekan hozirgi paytda ana yigirma besh o'ttiz yigirma sakkiz yoshli bolalarni ko'z ostiga olgan ekan shundayki yoshli bolalarga tegish niyati bor ekanda unaqa bolalar necha yoshli ayollarni qizlarni xohlashini o'zi ham yaxshi biladi endi mana bu oxirgi videoni bitta ko'ringlar Boylar baland chiroyli kelishgan biznesmen jip mashinalari bo'lsin ich to'la gul bo'lsin Men bilan tanishgani kelganlarda karobka konfetni ochib shohida viktorovna man bilan tanishmoqchiman deb bu momamizni xayoldagi narsalarni qaranglar u ana dubaydagi sheyxlarni orzu qilyaptimi deymanda juda bir komfort грамотный insonlarni orzu qilyapti bunaa bunchalik e, puli moli davlati bor boy inson bo'lsa ularga ham yoshgina boy qizchalarni xohlaydi bunaqa ka qari o'tinlarni hech kimga keragi yo'q qari o'tinlarni hech kim xohlamaydi bunchalik boy bo'lsa bilmadim bu yor yo'r ko'rsatuvga boradigan momachalar просто gapirishga til ojizlik qiladida qanday yuz bilan boradi bularni bir nima de deydi bolalari yo'qmi bir sharmanda bo'ladigan hayronsanda shunday chuorib qo'yadigan endi bu nima de deydi bu momachalarga bizlarni negativchilar to'g'ri kelsa kerakda chunki bular maqtaydigan bular orzu qiladigan <laughs> odamlar erkaklar bu bizlarni negativchilarimiz bo'ladia xuddi negativchilarimizga mos insonlar to'g'rimi negativchilar bosingizlar gazini